Yo'l transport hodisalarining oldini olish, harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash va yo'llarda uchraydigan noqulayliklarni bartaraf etish bugunning dolzarb muammosi bo'lib kelmoqda. Bu borada davlatimiz tomonidan bir qancha samarali tadbirlar amaliyotga joriy etilmoqda. Sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablarini o'rganilganda, asosan tezlikni me'yoridan oshirish, yosh haydovchilarning yetarlicha malakaga ega bo'lmay turib, avtoulov boshqarishi bo'lsa, ko'chalardagi tirbandlik, harakat ishtirokchilarining noqulaylik sababli ortiqcha vaqt sarflashi haydovchilar tomonidan belgilangan talablarga amal qilmaslik, qoidalarni mensimaslik kabi salbiy harakatlar natijasi bo'lib qolmoqda. Birgina Surxondaryo viloyati misolida joriy yilning shu kuniga qadar 194 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib, shundan 154 ta tan jarohati, 74 nafar inson o'limi bilan yakunlangan. Bu raqamlar ortida qanchadan qancha taqdirlar, qayg'ular yashiringan. Shu sababli Davlat yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi hamda shahar tuman hokimliklarining tashabbusi bilan viloyatning aholi gavjum joylarida sun'iy tirbandlikni oldini olish maqsadida 8 ta qoidabuzarlikni aniqlovchi kameralar o'rnatildi. Endi bu hududlarda transport vositalari haydovchilariga to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzganliklari uchun onlayn tarzda jarimalar qo'llaniladi. Bundan tashqari viloyatimizda 8 ta qoidabuzarlikni aniqlayotgan kameralar olib kelingan bo'lib, Termiz shahrimizda 3 ta, tumanlarimizda bittadan 5 ta o'rnatilgan. Bular ham test rejimida ishlab turibdi. Olib kelingan qoidabuzarlik aniqlovchi kameralar asosiysi info faktori bilan ishlamaydi. Bular onlayn rejimida qoidabuzarlik aniqlab bazaga uzatadi. Qoidabuzarlikni aniqlovchi maxsus avtomatlashtirilgan kameralar viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi vaziyatlar markaziga bog'langan bo'lib, bu yerda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati inspektorlari tomonidan nazorat qilinadi va boshqariladi. Ushbu moslamalar viloyatning Termiz shahri, Qumqo'rg'on, Sho'rchi, Sariosiyo hamda Uzun tumanlarining markazlarida, bozorlar, aholi gavjum nuqtalarida o'rnatildi. Bundan tashqari Termiz tumani, Jarqo'rg'on, Qumqo'rg'on va Sho'rchi tumanlardan kesib o'tuvchi xalqaro ahamiyatdagi M39 hamda M41 avtomobil yo'llarining muntazam yo'l transport hodisalari uchrab turuvchi o'choqlarida tezlikni oshirib harakatlanuvchi transport vositalarini aniqlash va ularga nisbatan ta'sirli choralar ko'rish maqsadida 8 dona tezlikni o'lchovchi videoradarlar o'rnatildi. Ushbu tezlikni aniqlovchi moslamalar Smart Base kompaniyasi bilan shartnoma qilinib, olib kelingan, markasi lochin ko'z bo'lib, tezlikni aniqlaydi. Hozir test rejimda ishlab turibdi. Joriy yilning 26 avgust kunidan boshlab huquqiy kuchga ega bo'lgan ma'muriy bayonnomalarni rasmiylashtirib boshlaydi. Hozirda ushbu texnik vositalar sinov tariqasida ishlayotgan bo'lsa, Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 1 dekabrdagi 975 sonli qaroriga muvofiq joylashuv nuqtalari, ya'ni dislokatsiyalar asosida tashkil etilib, tez kunda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 309.1 moddasiga muvofiq yuridik kuchga ega bo'lgan holda faoliyat yurita boshlaydi. Bundan ma'muriy huquqbuzarlik maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish texnika vositalari orqali qayd etilgan taqdirda ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnoma rasmiylashtirilmasdan huquqbuzarlik sodir etgan shaxsning ishtiroksiz jarima solish to'g'risidagi qaror chiqariladi. Bunda huquqbuzarlikni takroriyligi inobatga olinmaydi. Muxtasar qilib aytganda, amalga oshirilayotgan islohotlar inson uchun, fuqarolarning xavfsizligi, tinch va osoyishta yo'llar, tartibli harakat uchun, barchani yo'l harakati qoidalari va talablariga amal qilishlarini so'raymiz. Aks holda jarima solish to'g'risidagi qarorlar yoki bo'lmasa mudhish hodisalar sizni bezovta qiladi. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin.